Assalomu alaykum ustoz, sarafay kuni muborak. Men katta qarzlardan qanday chiqib ketay? Har qancha harakat qilsam ham chiqa olmayapman. Chunki sizning diqqat e'tiboringiz qarzda. Mana o'zingiz ham yozgansiz. Men katta qarzdan deyapsiz. Ya'ni biz o'zimizni dasturlarimizni o'zimiz doimo so'zlarimizda va talaffuzimizda aytamiz. Men katta qarzdan. Qachonki sizni e'tiboringiz katta qarzda bo'lsa, siz katta qarzga kirib ketaverasiz. E'tiborni qarzga emas, pul topishga qarating. Men nima qilsam, bugun mana shuncha pul topaman. Men nima qilsam, bugun mana shuncha pul topaman. Men tepada aytib o'tganimdek, mas'uliyatni o'z zimmangizga oling. Nima qilsam bugun shuncha pulim bo'ladi. Nima qilsam ertaga shuncha pulim bo'ladi. Nima qanday harakatlar qilsam, qanday qadamlar tashlasam meni mana shuncha pulim bo'ladi. Keyin pul kelishni boshlaydi, siz pulga qarab harakat qilishni boshlaysiz, sizni e'tiboringiz pulda bo'ladi. Pulga qarab harakat qilishni boshlaysiz va pul kirib kelishni boshlaydi. Pul kelgandan so'ng tabiiyki qarzlar ham yopiladi. Ya'ni pul keladi, qarzlar yopiladi. Diqqat, e'tibor pul topishga qaratiladi. Qanday qilib qarzdan qutulaman deb qarzga emas, qanday qilib pul ishlayman deb pulga qaratilishi kerak. Shunda hammasi inshaalloh yaxshi bo'ladi.